Assalomu alaykum. Fuqarolardan kelib tushayotgan savollarga javob berishni davom ettiramiz. Savol. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanidan Toshkent shahriga oziq-ovqat mahsulotlarini olib kiramiz. 4 ta yuk avtomashinamiz bor. Toshkent shahriga kiraverishdagi postda qiynalyapmiz. Shuni bemalol kirib chiqadigan qilsa bo'ladimi? Hozirgi kunda Toshkent shahriga kirish va chiqish vaqtincha tashkil etilgan 34 ta postdan amalga oshiriladi. Barcha postlarda yuk transporti uchun alohida yo'lakchalar tashkil etilgan bo'lib, yuk transportini Toshkent shahriga kirib chiqishga hech qanday to'siq yo'q. Lekin ayrim fuqarolarimiz bu imkoniyatni o'z manfaatlari yo'lida suiiste'mol qilish holatlari ham uchrab turibdi. Masalan, 4-aprel kuni Toshkent viloyati Ohangaron tumanida yashovchi 73 yilda tug'ilgan fuqaro o'zining yuk mashinasida qishloq xo'jalik mahsuloti bilan birga 4 nafar fuqaroni belgilangan cheklovlarga zid ravishda Toshkent shahriga olib kirmoqchi bo'lganligi aniqlangan. Har biridan 50 ming so'mdan olgan. Shunga o'xshagan karantin qoidalarini buzish harakatlari Toshkent shahriga kirish postlarining o'zida 20 dan oshiq holatda aniqlangan. Undan tashqari Termiz, Namangan, Samarqand, Buxoro shaharlariga ham kirib chiqishda bunday holatlar bir necha marotabalab takrorlangan. Shu bilan birga Toshkent shahriga kirib kelmoqchi bo'lgan boshqa viloyatlarda tergov va suddan yashiringan 3 ta qidiruvchi shaxs ushlangan. 4 ta holatda Toshkent shahriga sotishga mo'ljallangan narkotik va psixotrop moddalarni olib kirish holatlari aniqlangan. Mazkur huquqbuzarliklarning barchasi yuk tashish mashinalaridan foydalanib sodir etilgan. Bunday va boshqa holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun postlarda turgan ichki ishlar organlari xodimlari boshqa idoralar bilan birgalikda shubhali tuyulgan yuk transportini tekshirishga haqli. To'g'ri tushunib, asabbuzarlikka yo'l qo'ymasligingizni so'rab qolamiz. Vopros. Несколько скутеров служб доставки поставили на штрафстоянку. Какие документы должен предъявлять водитель-доставщик, ведь на скутерах нет номерных знаков? По логике. Фирма принимает на работу, дает разрешение доставщику или лицензию, может справку на доставку своего товара. И это должно быть основанием для езды вместе с документом, удостоверяющим личность. Но в этом случае сотрудник службы доставки должен возить с собой какой-то документ о товаре. Может чек, может еще какой-то документ, чтобы подтвердить доставку заказа. Если этого документа не будет, сотрудники органов внутренних дел будут вынуждены штрафовать, так как нет гарантии, что данное лицо не злоупотребляет данным положением. Саваль. Meni ko'chaga nonga chiqqanimda velosipedimni olib qo'yishdi. Nima haqqi bor? Undan keyin ularni qaytarib berish tartibi qanday? Avtotransportga o'xshab jarima maydoniga qo'yilsa, uni saqlash uchun pul to'lamaymizmi? Karantin cheklovlari kiritilgan vaqtdan boshlab har kuni ommaviy axborot vositalari, brifinglarda, ijtimoiy tarmoqlarda ko'chaga maqsadsiz chiqmang, faqat hayotiy zarurat bo'lganda tashqariga chiqing deb qayta-qayta takrorlandi. Lekin ko'pchilik buni tushunmadi. Shundan keyin hukumat avtotransportda harakatlanishga cheklov qo'yishga majbur bo'ldi. Aytildi, faqat zarurat bo'lganda ko'chaga chiqing. Shunda nima bo'ldi? Fuqarolarimiz tushunmasdan, ishonchini suiiste'mol qilib, velosipedlarda bemaqsad ko'chada yurishni boshladilar. Hattoki avtotransport yo'qligidan foydalanib, katta ko'chalarda poyga o'ynashdi. Velosiped prokatchilari jonlandi. Odamlar velosipedda sayr qilib yura boshladilar. Shunda hukumat buni ham cheklashga majbur bo'ldi. Endi hukumat komissiyasining qarori ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya va boshqa huquqni muhofaza qilish idoralariga karantin qoidalarini buzib, bemaqsad ko'chada yurgan fuqarolarga qat'iy chora ko'rish huquqini beradi. Bular ichida birinchidan qoidabuzarlarni avtotransport vositalarini karantin tugaguncha jarima maydonlarida saqlash. Bunda jarima maydonida saqlanayotgan transport vositasini kunlik to'lovi to'liq tartibda undirib olinadi. Ikkinchidan, ko'chaga bemaqsad chiqqan fuqarolarga tegishli velosiped va skuterlarni olib qo'yib, ichki ishlar organlarida karantin tugaguncha saqlash. Bunda kunlik to'lov yo'q. Karantin tugagandan keyin shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan kelib olib ketishingiz mumkin. Undan keyingisi, ko'chaga bemaqsad chiqqan piyoda fuqarolarni to'xtatib, ularni ogohlantirish,
ulardan shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarni talab qilish, hujjat bo'lmasdan shaxsini aniqlashga zarurat tug'ilsa, ichki ishlar organlariga olib borish, qarshilik ko'rsatgan fuqarolarga qat'iy chora ko'rish va hokazo huquqlar berilgan. To'g'ri, uyda o'tirish oson emas, buni tushunamiz. Lekin aynan shu chora xavfli virusning tarqalishini oldini olishning yagona yo'li hisoblanadi. Hozir kunda fuqarolarimizdan negativ fikrlar bilan birga ayrim ijobiy fikrlar ham kelib tushmoqda. Mana Facebookda bir fuqaro ayol kishi shunday deb yozibdi. Bu juda bir maqsadga loyiq deb o'ylayman. Hukumatimizga katta rahmat. Karantin cheklovlari oqibatida uyda o'tirgan erkaklar uyda o'tirish ayollar uchun qanchalik qiyinligini tushunib yetmoqda. Masalan, men institutda o'qiganman, ma'lumotim oliy. Lekin erim men 10 yildan beri uyda o'tirasan, ishlamaysan, men o'zim seni boqaman deb uyda o'tirishga majbur qilgan. Hozir o'zi ham uyda o'tirish qanchalik qiyinligini tushunib yetdi. O'ylaymanki, bu choralardan keyin ko'pchilik erkaklar eski sarqitlardan, ya'ni ayol kishi uyda o'tirish kerak degan fikrdan xalos bo'ladi. Men xursandman. Karantin tugagandan keyin albatta ishga chiqaman dedi. Yana bir boshqa ayol ham shunga o'xshagan post yozmoqda. Karantindan oldin erim ish bahona farzandlarimizni darslarga umuman qaramas edi. Hozir esa har kuni darslarini tekshirib o'tiribdi. Bolalarimiz tarbiyasiga ham juda katta ta'sir bo'lyapti. Qanchalik biz ayollarga qiyinligini tushunib yetyapti. Davlatimizga katta rahmat. Mening erimni oilamga qaytardingiz. Ish qilib karantin tezda tugab qolmasin degan postlar bor. Bu salbiy fikrlarimdan birga mana ijobiy fikrlarni ham bildirishmoqda fuqarolarimiz tomonidan. Bu xulosa qilish o'zingizdan. Yana bir savol, rus tilida, где описывается действие милиционера при охране зоны карантина дома? Что он имеет право делать, что обязан, а что не имеет права делать? В настоящее время в домашних условиях под карантинным наблюдением находится 61 831 граждан. Только в городе Ташкенте их насчитывается 6820 человек. Все они предупреждены, с них взяты расписки о неукоснительном соблюдении карантинных норм. Теперь о полномочиях сотрудников. Сотрудники органов внутренних дел и Национальной гвардии закреплены за каждой семьей, которая находится под карантином. Их главная задача – не допустить выхода из дома данных лиц. Давать им необходимые консультации на расстоянии. Следить за тем, чтобы никто не контактировал с ними, если родственники или соседи приносят продукты, оставлять их возле двери и так далее. Если сотрудники выявят факты нарушений, они незамедлительно будут принимать самые жесткие меры. Вопрос. ГАИ останавливает всех без разбора. Если человек едет на чем-то, то его останавливают и забирают как его, так и его транспорт, велосипед, мопед. Без разбора причин выезда. Возможно, сотрудникам не хватает осведомленности о том, в каких случаях гражданам допускается выезд на улицу на своем веломототранспорте. Естественно, если вас на улице остановит сотрудник органов внутренних дел, и вы не сможете объяснить причину своего выхода на улицу, вас обязательно привлекут за нарушение карантинных мер. Транспорт изымут до окончания карантина. Это необходимая мера для того, чтобы заставить особо непонятливых граждан соблюдать меры карантинного ограничения. Не надо винить сотрудников за то, что они обеспечивают вашу безопасность. Пишут про прогулки с собаками. Вопрос. Большим псам нужно гулять, а их хозяевам знать, что у их, как в Москве, недавно не свинтят в плюшку и не закроют на 15 суток. Прошу озвучить позицию по этому вопросу. Прогулка с собаками не запрещается. Однако при прогулке с собаками вы обязаны также соблюдать меры предосторожности. Не отходить дальше от придомовой территории. Надевать на питомца намордник. Обязательно убирать мусор за своими питомцами. Сотрудники органов внутренних дел имеют право сделать вам замечание, если вы отошли от придомовой территории. Более того, они могут привлечь вас к административной ответственности за нарушение правил содержания собак и кошек. Прошу всех лиц, которые содержат дома питомцев, ознакомиться со статьей 110 Административного кодекса Республики Узбекистан. Savol. O'zbekiston Respublikasi hududida 30-60 kunlik muddatga vizasiz va elektron viza asosida kirib kelgan hamda karantin e'lon qilinganligi munosabati bilan respublika hududidan chiqib keta olmagan chet el fuqarolariga qanday chora ko'riladi?
Ichki ishlar vazirligi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi hududida 30 va 60 kunlik muddatga vizasiz va elektron viza asosida kirib kelgan hamda karantin e'lon qilinganligi munosabati bilan respublika hududidan chiqib keta olmagan chet el fuqarolariga hech qanday choralar ko'rilmaydi. Va karantin tugagandan so'ng hujjatlar, hech qanday hujjat rasmiylashtirilmasdan muammo va to'siqlarsiz bemalol chegara nazorat maskanlari orqali respublika hududidan chiqib ketishlari mumkin. Yana shunga o'xshagan savol. O'zbekiston Respublikasi hududidagi barcha migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish xizmatlari fuqarolarni qabul qilishni vaqtincha to'xtatganliklari munosabati bilan viza va vaqtincha propiskalari muddati tugayotgan chet el fuqarolari qayerga murojaat qiladilar? Agar bo'lish muddatlari uzaytirilmasa, ularga chora ko'riladimi? Karantin tugab, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish xizmatlari tomonidan fuqarolarni qabul qilish yo'lga qo'yilgandan so'ng respublika hududida viza va vaqtincha propiska muddati tugagan chet el fuqarolariga hech qanday chora ko'rilmasdan bo'lish muddatlari muammosiz uzaytirib beriladi. Keyingi savol. Karantin qoidalarini buzish bo'yicha ma'lumotlarni qayerdan olsak bo'ladi? Ichki ishlar vazirligining rasmiy veb-saytida har kuni karantinga taalluqli ma'lumotlar hamda ularni buzganlik uchun javobgarlik bo'yicha axborot e'lon qilinib bormoqda. Doimiy ravishda Ichki ishlar vazirligining saytini kuzatib borishingiz mumkin. Hozircha kelgan savollar shu. Hammaga rahmat. Agar kelajakda yana savollar bo'lsa, javob berishga tayyormiz.